Bismillahirrahmanirrahim. Qaynota, azizlar keliniga nasihat qo'y, duo qo'y bo'lmoqligi kerak. Bir solih qaynota soliha keliniga nasihat qilmoqchi bo'libdi. Nasihatni kelinini o'tkizib yorib gapirishligini o'ziga lozim tutmabdi, chunki oradagi hayo, iffat va kelinini xijolat qilib qo'yishlikdan ehtiyot qilib keliniga maktub yo'llagan ekan. Mana shu maktubda kelinni ushbu xonadonda baxtli, saodatli yashashi uchun ba'zi ko'rsatmalarni bergan ekan. Mana shunday qaynota bo'lishlik uchun har birimiz o'rniga olishligimiz kerak. Ruxsat bersangiz, u qaynotani keliniga yozgan maktubini o'qib bermoqchiman. Assalomu alaykum. Ey mening go'zal qizim. Siz meni butun umrlik erka qizim bo'lib qolasiz inshaalloh. Bunga aslo shubham yo'q. Siz meni qizim bo'libgina qolmasdan o'g'limning suyukli jufti haloli bo'lishingiz ham kerak. Meni erka qizim bo'lish uchun sizdan tabiiyki hech narsa talab qilinmaydi. Ammo juftingiz erkasi bo'lish uchun siz tomondan bir ozgina jiddiy jahd kerak. Shuning uchun quyidagi maslahatlarimni qabul ayling. Birinchisi, qizim, siz eringiz oldida unga podshohlardek muomala qiling. Shunda eringiz sizga malikalardek muomala qilib javob qaytaradi. Ikkinchi, hech qachon umr yo'ldoshingiz jahl qilib turganda unga gap qaytarmang. Agar shunday qilsangiz, bir oz muddat o'tib, erkak o'zi afsuslanadi. Keyin sizdan o'zi uzr so'raydi. Qizim, bu mening tajribamdan o'tgan. Uchinchisi, hech qachon eringizga begona erkak, xoh u mashhur artist bo'lsin, xoh sportchi bo'lsin, xoh u sizni sinfdoshingiz bo'lsin, xoh kursdoshingiz bo'lsin, xoh u siyosatchi bo'lsin, maqtamang va ular haqida ko'p gapirmang. U erkaklarning nafsoniyatiga tegadi. To'rtinchi, agar o'g'lim, ya'ni sizni jufti halolingiz biror kishini yomon ko'rsa, siz ham uni yomon ko'ring. Yaxshi ko'rsa, siz ham uni yaxshi ko'ring. Beshinchisi, go'zal qizim, endi sizning boshingizda rahbaringiz bor. Unga bo'ysunishga majbursiz, chunki u rahbarni sizga men emas, Alloh tayinlab qo'ydi. Alloh Qur'onda "Astaizu billah ar-rijalu qawwamun 'alan-nisa" deb marhamat qildi. Erkaklar ayollar ustiga rahbardir dedi. Shunday ekan, endi sizning boshingizda rahbaringiz bor qizim. Mening go'zal qizim, agar sizni juftingiz rashk qilsa, u sizga sevgidan nishona va eringizni iymonidan nishona. Buni sizga ishonsizlik deb qabul qilmang, balki rashki yo'qni iymoni yo'q degan gapni doim yodingizda tuting. Go'zal qizim, ayniqsa begonalar oldida turmush o'rtog'ingizga yanada iltifot ko'rsating. Bu uni juda xursand qiladi va sizga nisbatan muhabbatini ziyoda qiladi. 8-chi maslahatim, doimo turmush o'rtog'ingiz oldida yasanib, go'zal holda yuringki, uning ko'zlari boshqa go'zalni qidirmasin. 9-chisi, qizim, turmush o'rtog'ingizni, ya'ni meni erka o'g'limni qorni och mahalda, kayfiyati yomon paytlarda undan hech narsa so'ramang. Iloji boricha shirin taomlar berib, qorni to'ygach keyin biror narsani iltimos qiling. 10-chi maslahatim, mening go'zal qizim, mu'mina, muslima kelinim, namozga mahkam bo'ling. Namoz barcha yaxshiliklarni kalitidir. Namozda eringiz haqida duoda bo'ling va namozdan keyin Allohdan solih farzand so'rab iltijolar qiling. Alloh solih farzand ato qiladi sizga inshaalloh. 11-chi maslahatim, go'zal qizim, turmush o'rtog'ingizni, onasini, ya'ni qaynoningizni, uning o'g'liga, ya'ni eringizga tez-tez maqtab turing. O'z onasini maqtalganini eshitgan har qanday erkak ayoliga nisbatan hurmati ortadi. Shunda u sizni onangizni ham hurmat qiladigan bo'ladi. Uning otasiga, ya'ni kamina xodimingizga iltifotli bo'ling. Aslida hozir ham menga qizimdek iltifotliksiz. Joningiz omon bo'lsin qizim. Lekin shunday bo'lsa-da, turmush o'rtog'ingiz oldida yanada iltifotli bo'ling. Shunda
turmush o'rtog'ingizni sizga mehri oshadi. 12-chi maslahatim. Go'zal qizim, bu uy sizning ham uyingiz. Sizning ham qo'rg'oningiz hisoblanadi. Bu uydagi gaplarni sir saqlang. Bu omonatga vafo bo'ladi. Hatto o'z onangizga ham turmush o'rtog'ingiz uydagi gaplarni aslo aytib bormang. Shunda siz bu uyni haqiqiy ishonchli vakilasiga aylangan bo'lasiz. Go'zal qizim, bu gaplarni sizni yaxshi ko'radigan, qalbida mening uyimda ham qizim bo'ldi deb xursand bo'lgan, sizni o'z uyiga baxt qushi deb qabul qilgan dadajoningizdan, ya'ni qaynotangizdan bir ojizona nasihat deb qabul aylang. Ushbu maslahatlarga amal qilsangiz, inshaalloh turmush o'rtog'ingiz sizni suyukli yoringizga, sadoqatli xizmatkoringizga aylanadi. Go'zal qizim, men Allohdan doimo uyimga kelin emas, qiz so'raganman. Alhamdulillah, duoim ijobat bo'libdi. Alloh menga siz kabi go'zal va taqvodor qiz ato qildi. Allohim naslimni, zurriyotimni davom etishlikka sizdek kelin ato qilganiga shukrlarim bo'lsin. Ilohim, siz go'zal qizim sabab taqvodor, husni odoblik nevaralarimni ko'rish baxtiga muvofiq aylasin. Sizni baxtli holda doimo kulib turgan yuzingizga qarash menga uzoq yillar nasib aylasin. Sizni suyukli qaynotingiz hozirda esa umr oxirigacha haqingizga duo qilib turuvchi dadajoningizdan bu nasihatlarni qabul aylang. Ha azizlar, bu solih bo'lgan qaynotani o'z keliniga nasihatlari. Aslida qadimdan shunday bo'lib kelgan. Agar biz qaynotalar kelinga mana shunday munosabatda bo'lsak, inshaalloh u kelin qaynotaga o'z otasidek mehr ko'rsatadi va oilasida tinchlik va farovonlik bo'ladi. Va hech qachon uyidagi kamchiliklarini o'z uyiga emas, uni uyidagi himoyachisi bo'lgan otam bor deb qaynotasiga aytadi. Mana shu holatda turaylik azizlar. Qaynotalar, o'zimizni chegaramizni, o'zimizni haddimizni bilaylik. Alloh hammamizni taqvoda bardavom aylasin. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadiki, u zot aytadilar: "Sizlarni jannatdagi ayollaringiz har bir suyuvchi bolajon ayollardir." Ya'ni bolani yaxshi ko'radigan ayollar. Mabodo g'azablansa yoki unga nisbatan yomon muomala qilinsa, voyo eri undan g'azablansa, erini qo'lini ushlab, "Qo'lim qo'lingizda, to rozi bo'lmaguningizcha kiprik qoqmayman" deb turib oladigan ayol, mana bu sizlarni jannatdagi ayollaringizdir dedilar. Demak, ayol kishi erini rozi qilishlikda shu darajada bo'lish kerakki, mana bunaqa holat bo'lganda uni qo'lini ushlab, "Siz mendan rozi bo'lmaguningizcha men uxlamayman" deb turib olishligi lozim ekan. Shuningdek, ayol eridan doimo hayo qilishligi, uning huzurida yerga boqib turishi, buyrug'iga itoat qilib gapirayotganda sukut saqlashi kerak. Kechirasizlar, u ba'zan bizi oldimizga er va xotin muammolari bilan kelib qoladilar. Er og'zidan bir gap chiqquncha ayolidan 10 ta gap chiqadi. Agar ayol kishi mana shu joyda sukut saqlasa, uni yutug'i. Lekin afsuski, hamma janjal, hamma balo, uydagi urushlar mana shu ayolni gap qaytarishdan chiqadi. Agar ayol kishi bir ozgina o'zini ayolligini his qilib, eridan bir pohona pastga tushsa, bir ozgina eri gapirayotganda sukut saqlasa, erini hurmat qilib tursa, erkak kishi janjalni xohlamaydi. O'zini jufti haloli uchun biror bir yomonlikni ravo ko'rmaydi. O'sha janjal o'tib ketadi. Lekin afsuski, ayol kishi temma-tin aytishi natijasida katta-katta urushlar kelib chiqadi. Mana bu narsadan o'zlarini saqlamoqliklari lozim bo'ladi. Eri kirib kelganda yoki chiqib ketayotganda o'rnidan turishi lozim debdilar. Bu ham bir hurmat. Va albatta, ayol kishining vazifalaridan bittasi eri yomon ko'rgan odamni uyiga qo'ymaslik. Mana shu ham bir muammo. Ba'zida erkak kishi ko'radi, ayoli ayollarcha, ojizalarcha bitta inson bilan muomala qilyapti. U xoh ayol bo'lsin, xoh erkak bo'lsin, haligini muomalasidan erkak norozi. Erkak norozi, hatto qarindoshi bo'lsa ham norozi. Xotiniga aytyapti: "Ey xotin, men mana shu odam bilan seni muomala qilishingni yoqtirmayapman. Yoki mana shu ayol bilan. Shu meni uyimga kirgizmagin shuni" desa,
kirgizse günahkar bo'ladi, xiyonat bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shunday erini haqlari haqida gapirib, ayol kishi eri yomon ko'rgan narsani erini to'shagiga, ya'ni erini uyiga kirgizmaydi dedilar. Bu narsadan ayollar o'ziga xulosa olish kerak. Janjallarning ko'pchiligi ham mana shundan kelib chiqyapti. Biz ularni muhokama qilganimizda erkaklar xafa bo'lib aytayaptiki, "Men mana shu palonchi bilan gaplashma" desam, yana gaplashyapti. Albatta bu yerda erkak kishilarga ham biz nasihatlarni qilamiz. Siylaydi hamdi buzmaslik. Siz ayolingizni o'zini jigar go'shasidan, opa singillardan judo qilishga haqqingiz yo'q. Chunki siylaydi rahmdi kesishlik, qotil rahim bo'lishlik bu yomon narsa. Lekin ayol kishi mana shunaqa holatda erini g'azabidan o'zini saqlamoqli kerak. Yana qarangki, payg'ambarimiz alayhisalom aytayaptilarki, erini haqqi shu darajada ekanki, hatto eri uyda ekanligida ayol kishi eridan ruxsatsiz nafil roza tutib bo'lmas ekan. Qaranga, ibodat-ku bu. Roza-ku. Lekin mana shuni ham eridan so'rab tutishligi kerak ekan. "Men dushanba, payshanba kunlari roza tutish odat qilmoqchiman. Ey mening xo'jam, ruxsat bersangiz, mana shu dushanba yoki payshanba kunlari men roza tutaman" desa, "Mayli, roza tutgin" desa roza tutar ekan. Yo'q desa tutmas ekanlar. Mana bu narsa ham juda erkakning haqqi qanchalik ulug' ekanligini ko'rsatadi. Hamda yana bir narsaki, erkak kishi kelganda ayollar o'ziga aro berishligi, bezanib kutib olishligi kerak. Dinimiz azizlar, ayollarni bezanishiga, yasanishiga, o'ziga aro berishligiga hech qachon to'sqinlik qilmaydi. Agar mana shu o'zining eri uchun bo'lsa. Keling, bor haqiqatga bir teran nazar bilan qaraylik. Hozir teskari bo'lib qolgan. Aslida ayol kishi ko'chaga chiqqanda siporoq chiqish kerak. Chunki unga shayton hamroh bo'ladi. Nomahramlarning ko'zidan o'zini ehtiyot qilib, osoyishta bo'lib chiqishligi kerak. O'ziga juda jalb qiladigan, hammani o'ziga tortadigan holatda bo'lmaslik kerak. O'zi qadimgi onalarimiz, momolarimiz singari o'ziga qarab, juda bir osudalik bilan, bir sipolik bilan chiqmoqligi lozim bo'ladi. Uyda esa eri uchun, turmush o'rtog'i uchun yasanib, tusanib yurish kerak. Lekin hozir teskarisi. Hamma yasan, tusan bezaklar ko'chada begonalar uchun, hamma xunuk ko'rini jufta haloli uchun. Keyin yig'lab biz oldimizga kelib beryapti kelinlarimiz. "Mani turmush o'rtog'im falonchi bilan yurib ketdi, falonchiga uylanib oldi. Ha qizim, siz turmush o'rtog'ingiz kelganda chiroyli kutib olmasangiz, yasanib kutib olmasangiz, tabassum bilan kutib olmasangiz, mana shunaqa tabassum bilan kutadigan, yasanib, tusanib kutadiganda oldiga ketadi-da." Bu shunday ruhiyati shunaqa. Shuning uchun ham dinimiz ayollarni eri uchun yasanishlikka, eri uchun o'ziga aro berishlikka buyuradi. Hozir shunday qilinyaptimi? Agar shunday qilinayotganlar bo'lsa, demak bu turmush o'rtog'ini hurmat qilyapti. Va albatta boriga qanoat qilish kerak. Erida uni toqatidan, uni kuchidan ortiq narsani talab qilib bo'lmaydi. Balki boriga baraka bo'lish kerak. Payg'ambarimiz alayhisolat va salam aytadilarki, uch toifa odamning namozi maqbul bo'lmaydi va bironta yaxshiligi osmonga ko'tarilmaydi dedilar. Bu biror bir qul xo'jayinidan qochib ketgan bo'lsa, to u qaytib kelmagunicha erini g'azablantirgan ayol, erini norozi qilgan ayol to eri undan rozi bo'lmaguncha va mast odam to mastligi ketib o'ziga kelmaguncha uning duosi qabul bo'lmaydi degan ekanlar. Ibn Hibbon, Ibn Huzayma rivoyat. Qarang, eri norozi bo'lib qolsa, to rozi bo'lmaguncha uni ko'p narsasi qabul emas ekan. Shuning uchun albatta erini rozi qilishlikka harakat qilmoqlik kerak. Bu mushkuldir. Balkim siz Munisa mu'mina opamizga sizga munosib bo'lmagan, jahli tez bo'lgan, gap o'qmaydigan bir shunday jufti halol sizga nasib qilgandir. Lekin muhtarama opa singilimiz bunga albatta sabr qilib, undan bir hikmat izlab, undan bir yaxshilik izlab yashasa, inshaalloh unga savoblar beradi. Demak, ayollar sabrli bo'lish kerak, qanoatli bo'lish kerak. Aslida erni g'azabi ham, erni noroziligi ham siz mushtibor opa singillarimizning xulqingizga bog'liq. Qadimdan xalqimiz erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin deb bekorga aytmagan. Buni tagida juda katta hikmat bor. Siz turmush o'rtog'ingizni hurmat qilsangiz, ehtirom qilsangiz, u hech qachon sizga g'azab qilmaydi. Qachoniki o'zingizni odob doirangizdan chiqsangizgina erkak kishi unga g'azab qilishga majbur bo'ladi. Shuning uchun ham
Erkaklar uyga kelganida o'zlarini uylarida rohat topishlari kerak. Agar o'z uyida rohat topa olmasa, o'z uyida farovonlik topa olmasa, u erkak o'ziga rohat qiladigan, o'ziga bir farovon qiladigan joyni izlashga majbur bo'ladi. Turmush o'rtog'ingizni rozi qilishlik bilan inshaalloh siz jannatiylar ro'yxatidan joy olasiz. Erini rozi qilgan ayollar jannatda Hadicha onamiz bilan, Oyisha onamiz bilan birga bo'lishlarini Alloh nasib qilsin. Bugun bizning suhbatimizni eshitib, turmush o'rtog'imni rozi qilishim kerak ekan deb bu suhbatdan to'g'ri xulosa olgan har bir opa-singillarimizni ilohim hajga borib, Hadicha onamizni qabri oldida duo qilib kelishlarini Alloh nasib qilsin va jannatda bu onamizga qo'shni qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bir qishloqda odamlar o'zini xotiniga tarbiya bermoqchi bo'lsa, "Ey, cho'ponni xotinidan o'rnak olsang bo'lmaydimi? Qara cho'ponni xotinidan" deb qo'yar ekan. Hatto mana shu qishloqning eng katta ahli ilm qozisi ham o'zini xotiniga "Sen cho'ponni xotinidan o'rnak olgin" deb qo'yar ekan. Qozini ayoli hayron bo'lib, "Nega bu qishloqqa kelin bo'lib tushibmanki, hamma shu maqolda ishlatadi. Nima degani bu?" deb qo'shni ayoldan so'rabdi-ki, "Nega bu yerda hamma erkaklar ayoliga tarbiya bersa, cho'ponni xotinidan o'rnak ol deb aytadi. Bu nima gap?" desa, "Qishlog'imizni bir chekkasida bir cho'pon yashaydi. Uni ayolini namuna qilishadi. Shuni ayoli juda eriga nisbatan itoatchi bo'lganligi uchun" debdi. Qozni ayoli hayron bo'lib, "Men o'sha ayolni bir ko'raychi, bizdan afzalligi nimada ekan?" debdi. Ko'rgani uyiga boribdi. Cho'ponni uyiga kirsa, faqirona yashar ekan. Qarasa, o'zi kambag'al bo'lishiga qaramasdan uyini juda chiroyli sarinjom sarishta qilib qo'yibdi. Rayhonlarni ekib qo'yibdi. Qozining xotini ko'ribdi-da, "Endi bunda ham bir ta'jublik yo'q. Hamma ayol bu ishni qiladi-da" deb o'ylanibdi. Ayol chiqib kutib olibdi. Xushro'ygina o'ziga qaragan holatda salom alik qilibdi. Bir oz gaplashib o'tirib, o'sha joyda bir ko'zada suv turgan ekan. Qozining ayoli cho'ponni xotiniga qarab, "O'sha suvdan menga bir piyola bersangiz" debdi. Cho'ponni xotini, "Kechirasiz, undan bera olmayman, chunki bu oftobda isib qoldi. Ruxsat bersangiz, men sizga anhordan muzdek suv olib chiqib beraman" debdi-da, pastdan anhordan suv o'tarkan haligi suvdan olib chiqib beribdi. Uni ichib o'tiribdi. Bir pastdan keyin haligi cho'ponni xotini o'zi suv ichkisi kelib, qozining xotiniga quyib bermagan ko'zadan o'ziga quyib ichibdi. Shunda qozini xotini hayron bo'lib, "Nega bunday qildingiz? Sizdan suv so'rovdim, bu sizga bo'lmaydi-da, menga muzday olib chiqib berdingiz-da, o'zingiz buni ichdingiz" deganda cho'ponni xotini aytibdiki, "Kechirasiz opajon, meni turmush o'rtog'im cho'pon, odamlarning molini boqib, qo'yini boqib tirishlik qiladi. Qiyinchilik bilan meni boqadi. Men esa ko'rib turganingizdek uyda o'zimga aro berib o'tiribman. Erim erta chiqib kech keladilar. Ketayotganlarida meshga suv quyib beraman, mana shu suvdan iching" deb. U mesh oftobda yuraverib isib ketadi. "Meni boqaman" deb chiqib ketgan erim har doim oftobda isigan suvni ichsa-yu, men uyda muzdek suvni ichgani hayo qilganimdan ko'zaga suv quyib, meni mana shu joyga qo'yib qo'yaman-da, xuddi erimga bildirmasdan erim ichgandek mana shu suvdan uyda isitib ichaman" deganda qozini ayolini ko'ziga yosh kelib, "Siz haqiqatda namuna bo'lishlikka loyiq ekansiz. Biz turmush o'rtog'imiz shu darajada e'tirof qilib hurmat qila olmaymiz ekan" deb yig'lab chiqib ketgan ekan. Haqiqatda ham ayollar turmush o'rtog'i qancha mushkul mashaqqat bilan yurganini his qilishlari kerak. Mana shundagina ular unga yarasha hurmatini, unga yarasha e'tiborini qilgan bo'ladi.